Assalomu alaykum hammaga. Bugun men ko'p oilalarga ham yetadigan pirogni sizlarga o'rgatmoqchiman. Ko'p qizlar pirog retseptini so'radi. Dasturxonlarga ham qilib bersak, juda ham zo'r chiqadi. Hammaga birdek yoqadigan pirogni tayyorlaymiz. Qani ketdik. Mikser idishimga birinchi bo'lib 4 ta tuxumni chaqib oldim. Orada bitta tuxumni qo'ydim. Xullas 3-4 tuxumlarni ham chaqib oldim. Chaqib bo'lgan tuxumlarim ustidan bir chimdim tuz bilan 1 piyola shakarni solib 6 minut davomida mikser qilib ko'pirtirib oldim. Ketidan tarozida o'lchab 150 gram sut soldim. Xohlasanglar sizlar kosada o'lchamida qilib qilsanglar ham bo'ladi bemalol. Ketidan 100 gram pista yog'ini ham sovordim. 1 osh qoshiq razrexlitelli ham sovoldim. Ketidan 200 gram unni solib tepadan pastga qilib chiroyli qilib aralashtirib oldim. Bir xil massa bo'lgunicha yaxshilab aralashtiramiz. Massamizni tayyorlaganimizdan keyin sekin astalik bilan aralashtirib qo'yiqlashtiramiz. Massamiz qo'yiqlashganda bitta piyolaga alohida massadan quyib olamiz. Piyolaga alohida olgan massamizga 1 osh qoshiq kakao qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Qolgan massamizni listimizga falga to'shib ustidan quyib olamiz va qimirlatib hamma joyini bir tekis qilib piyolaga qo'yilgan kakaoli massani ustidan asta-sekinlik bilan xuddi videoda ko'rsatilgandek qo'yib chiqamiz. Xohlovchilar bu dekordan foydalansa bo'ladi, xohlamasanglar foydalanmasanglar ham bo'ladi. Bolajonlarga ham yoqadigan mazali pirog bo'ladi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Kommentariyaga qanaqa chiqqanini yozib ketinglar. Hamma kakaoli massani quyib bo'lganimizdan keyin oddiy zubочистка yoki kukurt cho'pida xuddi videoda ko'rsatilgandek aylantirib chiqamiz. Har xil shakllar berib o'zimiz xohishimizga ko'ra qizib turgan duxovkada 180 gradusda 35-40 minut pishirib olsak, o'zi mana shunaqa chiroyli bir xil shaklda chiqadi. Men chiroyli qilib kesib, ustilariga saxarning pudralarini sepib, oyijonimga dasturxonga berib bordim. Choy bilan ham ichsak shunaqa shirin ketadi. Bay. Hech ham uyaltirmaydi. Mehmondorchiliklarga ham qilib borsak bo'ladi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Hammaga yoqimli ishtaha olinglar.